Niyatingizga tushunolmayapman. Kim bu? Qaytib qilib oling. Nima, siz hali menga xiyonat qilyapsizmi? Endi bir kun ham siz bilan yashamayman. O tovuqni garangi, meni bunga aloqam yo'q. Kecha o'rtog'im telefonimni qizga SMS jo'natdi. Bunaqa gaplaringizcha borib, ana ko'chadagi muammolaringizga yetasiz. Xotin, sen noto'g'ri narsa, xotin, men tushuntirib beraman. Bundan boshlab boshingiz ochiq, eshitdingizmi? Qaytib siz bilan yashamayman. Ko'zimga ko'rinmang. Yuring, Mavjud. Вот это поворот! Noto'g'ri, xotin. Nima? Aqlini xotin. Boshqa ko'zimga ko'rinmang. Man senga tushuntirib beraman. To'ppa to'g'ri tushunyapman siz, tushundingizmi? Bu Yo'q, yashamayman. Nima? Men hozir ketsam, bilasan nima bo'ladi? Nima bo'lar ekan? Birinchidan, 500 dollar kvartira pulini to'laysan. Tushundingmi? 200 dollar bolalarni bog'chasi pulini to'laysan. Qanday, tushunding? Undan tashqari 200 dollar taksi puli, ovqatlanishing. Endi qara. Har oyda san bijuteriya, kiyim-kechak, salon 300 dollarmi? Restoranga borish, aylanishlar, viloyatga chiqish. Qancha bo'ldi? 1,5 mingmi? 1,5 ming. Man bechora o'zimni kunimni bir amallab ko'raman. Men ketdim. Dadasi, Nimaga? man hazillashdim-ku. Hazillashdim. Bering sumkangizni, bera qoling. Osh qilaman birgalikda. Osh yeymiz, osh damlayman. Osh bilan yo'qotdi menga. Bilaman, shuncha. Kiring, kiring. Xotin, Ты горишь, как огонь, я, у меня агония.